So'rayapmiz, insofdan baraka. Eng oxiri bo'ladigan narxini Keyingi bozorgacha Aka. Mana shuga расход qilib qo'yasiz 1 million so'mga. Baraka. 1 million so'mga misol. Tog'a, ayting bersin, 1 millionga qaramasin. Keling tog'a, o'zingiz. Keling. Bitta fotoga qilib bering. Yerda endi shu 1 million olganidan sendan baraka topsin. Aytganingiz 35 kelsin. deyapmiz, bobo. Biz 34 dedik. Ketdi baraka. Ko'ngil bunda 30 beradi, ya, ber. Bering, ey. Qaytarmang. Baraka. Ber baraka, yosh Bering baraka, mana yosh katta. Bering. Aka, chiroyli savdo qilyapsiz. Tushundim aka, rahmat. Lekin 35 dan kamga berolmayman. Nimaga Mani bermaysan? ham aka. Mani ham hisob kitobim bor aka. Bering. Qur'ondan bersa 35 ga bo'lsa Bobo, mana. 1 million so'mga talashyapti. Tashem o'rtasi, bitta so'rang. O'zingni Yaqa shu 30 500 bersiz, 500 berma. agar 500 Aka. bo'lmasalar Aka, divandan katta bo'lib bering. Ya tushundim aka. Kartiga, kartiga ham Aka, ber. Ya tushundim aka. 1,5 million ketdimi? Aka. Mana kunlab ber, voy voy. Ha, beray, bering, ha, 500 mingga qaramang, ey. Barakami? Sizlar ichingiz kerak edi boshida. Boshim buniki. Boshim buniki. Mana aka. Mana akalar Nexia 2 ni baraka qildik. 34,5 ga. 4 million 500 ming aka. Hujjatlar hamma.